Assalomu alaykum, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүн 7-март 2023-жылы биз Кадамжай районунун марказ айыл өкмөтүнүн Питомник айылына келдик. Ушул жерден көчөттөрдөн маалымат алып беребиз. Бизден алысбай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кандай көчөттөр дыйканчылык экен. Ушул жерден маалымат алып, көчөттөр кандай, канчадан болду экен. Алма көчөт, өрүк көчөт, шаптолу көчөт жана башка көчөттөрдөн маалымат алып беребиз. Бизден алысбай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кеттик анда. Караңыздар, мына дыйкандар иштеп атат. Алла ыраазы болсун. Ушулардан азыр маалымат алып, неме кылабыз? Сиздерге маалымат алып беребиз. Ассалому алейкум, мына келдик дыйкандын немесине. Таксыр, мынабу шаптоолор канчадан болуп атат? Шаптоолар 100 сомго чейин болуп атат. 100 сомго чейин, а? Гиластарчы? Гиластар 300гө чейин. Өрүк, алма, Өрүктөр анча 100гө чейин. Баягы кара кочкул деген алма бар го, ошолор канчадан болуп атат? Булар анча 100 сомго чейин. 100 сомго чейин, а? 5 жылдыз, кара кочкул бар жогу бирдей эле экен, 100 сомго чейин экен. Азыр биз мынабу кайнол көчөт жуулуп атат. Булар канчадан болуп атат, таксыр? Оптумга? 50 сомдон. 50 сомдон, а? 50 сомдон болуп атат экен. Ноокат Кабар 24 канал деп келсеңиздер, арзаныраак түшүп берет. Биз телефон номерин жазып коебуз, урматтуу туугандар, караңыздар, көчөттөр жык экен. Көчөттөрдү неме кылып бүтө албайсың, караңыздар. Бар жок көчөттөр бар да мына. Азыр дагы уландысын көрсөтөбүз, иншаллах, Аллах насип кылса, алма көчөт, башка көчөттөрдүн маалымат алып беребиз. Бизден алысбай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Ну, ээсинин номерин жазабыз, дыйкан номерин. Адресин айтсак, Кадамжай району марказ айыл өкмөтүнүн Питомник айылына келе бересиздер. Ашир деген таксырга жолугасыздар. Номерин жазып таштап коебуз, урматтуу туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Мына бир кардар келип калган экен. Ошол кардардан маалымат алып беребиз. Дыйкандан өзүнөн алып атат экен. Ассалому алейкум, таксыр. Өзүңүздү тааныштырып сүйлөп кете бериңиз. Мен мана ушу блогердин досу боломун. Мына ушу Путойникке келип, мына көчөт алып атабыз. Ишеничтүү адамдар экен, Кудай кааласа, манеке. Марказ айыл өкмөтү. Марказ айыл өкмөтү. Гарантиясы бар экен, а? Гарантиясы бар экен. Арзан, а? Арзан экен. Келип ушул жерден бактын эгеси менен сүйлөшүп алып кетсеңиздер болот. Алып кетсеңиздер болот. Анан, урматтуу туугандар, айтып кетерчи нерсе, бул жагы Бишкек, Нарын, Ысык Көлгө чалып кетет, бул жагы Лейлекке чалып кетет экен, урматтуу туугандар, келип алып кетсеңиздер болот. Мына Ноокат районунан алып кетип жатат адамдар. Ош областынан, Баткен областы, кыскасын айтканда, жети областтын бар жерин алып кетип атат да, көчөт уже сезон экен, караңыздар. Дыйкандар иштеп атат. Арзан берип атат экен, алып кетиңиздер, урматтуу туугандар. Номерин жазып коебуз. Дагы болсо көчөттөр көрсөтөбүз азырчы, иншаллах, насип кылса. Болдук. Анан майдадан башка баягы Красный Москва, анан дагы кайсыл? Лола. Лола майдараак дедиң, а? Базарга майда жакшы эмес. Урматтуу туугандар, мына караңыздар көчөттөрдү. Зверо болуп, мына уже бүчүрбайлап калыптыр бул жердечи. Мына бүчүрбайлап калыптыр, урматтуу туугандар. Караңыздар. Урматтуу туугандар, мына өр көчөткө келдик. Өр көчөттөн дыйкан маалымат берип атат, караңыздар. Мына ушу канча жылдык көчөт, таксыр? Тамырдан өсүп 1 жылда. Тамырдан өсүп 1 жыл. Тамырдан пасы? Тамыр менен данектен баштап 3 жылда. Данектен баштап 3 жыл. Эмне деген өрүк бул? Сорту? Сорту жолчу бар, ак өрүк бар, Ак султан өрүк, өрүк бар, кантек бар. Кантек бар, а? Өрүктүн түрү бар экен, кыскасы, караңыздар, таксыр. Жакшы, келип алып кетсеңиздер болот. Дыйкан. Номерин жазып. Мына жолчу казайынбы? Чүйгө отургандан береби? Чүйгө билбесем, мен чүйдө жерим бар. Урматтуу туугандар, мына кантек өрүккө келдик. Караңыздар. Жулуп атат. Отуруп жулган отуруп көрсөтүп атат сиздергечи. Дыйкандардын иши эм кыйын экен. Бунун пулу канчадан, таксыр? 120 сомдон. 120 сомдон, а? Сал ками бар, бирок, а? Кичине кыргызчылык кылып. Кичине ками бар экен эмичи. Эми ками өзүңүздөрдүн оозуңуздарда келип баалашасыздар. Телефон номерин коюп коесуз, сүйлөшөсүздөр да. Кантек өрүк экен. Болду. Мындан кийин бир анан дагы бир. Мына тууганыбыз алып атат ужечи, караңыздар. 5тен алып атат. Урматтуу туугандар, мына 2 жылдык көчөт экен, караңыздар. Өрүгүдөн баштап бар жогу бар экен. Башыга чыгыш кыйын экен, караңыздар мына. Туугандар келе берсе 2 жылдык көчөттөр экен ушуларчы. Шабдолу бар экен, өрүк бар экен. Кыскасы, айтып бүтпөй турган нерселер экен, дыйканчылык экен. Келип алып кете бересиздер, урматтуу туугандар, караңыздар. Айтып бүтө албай калдым. Макташка сөз жетпей калды өзүчү дыйкандардычы. Алла ыраазы болсун. Ушу Кадамжай районунун Марказ айыл өкмөтүнүн Путевник айылынын тургундарына, караңыздар. Алла ыраазы болсун. Азыр өзүбүздөн, кудай кааласа, Аллах насип кылса, 5-6 көчөт алып эгип кетебиз, иншаллах. Бираз алма салмалардан алып кетебиз. Лайк басып, коммент жазып коюңуздар, урматтуу туугандар, караңыздар. Мына көчөттөр, караңыздар, урматтуу туугандар. Мына. Туугандар, ушу менен азыр жыйынтыктайбыз. Мына дыйкандын өзекчиден маалымат алабыз. Ушу менен жыйынтыктайбыз. Бизден алса, лайк басып. Ассалому алейкум, урматтуу тууганым. Өзүңүздү тааныштырып, адресиңизди айтып кылсаңыз болот. Менин атым Алишер. Путевник айылынан болом. Көчөт, мына шаптолу, алма, өрүк бар сорттардан бар. Келип неме кылсаңыздар, келишимдин аркылуу сүйлөшүп неме кылабыз. Дыйкан, а? Дыйканчылык. Анан өрүктөрүңүз, шаптолуларыңыз, алмаларыңыздын штуктары канча, ошондор айтып койсоңуз. Баягы кыргызча кылып, ками өзбекче кой боло турган ценаны айтып койсоңуз, ошол жакшы болот. Ками бар, жок дебей. Катта кичиге карап неме кыла беребиз. Дыйканчылык экен бияк, а? Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, арзаныраак түшүп берет. Доставкасы жок, эми арзаныраак түшүп берет. Өздөрү көбөлөп айткан жериңиздерге алып чыгып берет, иншаллахчы. Шу менен аяктадык, сак саламатта болуңуздар, урматтуу туугандар. Көрүшүңүздөр. Телефон номеруңузду айтып коюң. 701 менен 701 менен 01 01 01 95 57. 95 57. WhatsApp бар, а? 0. Шу номерге кайрылса, WhatsApp ям бар экен. Азыр мынабу Ашир таксырдын номерин жазып коюп коебуз экранга. Байлансаңыздар болот. WhatsApp номер бар жок мында? WhatsApp номеруңуз. Меникиде бар. WhatsApp номер бар экен, байланышка, связьга ошол номер бар экен. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнү Кадамжай районунун Марказ айыл өкмөтүнүн Путевник айылына келдик. Ошол жерден көрсөтүүбүздү аяктадык. Сак саламатта болуңуздар, көрүшкүчө, тынч болуңуздар. Эртеңки апалардын, эжелердин, жеңелердин, карындаштардын 8-март майрамы менен Ноокат Кабар 24 каналынын атынан жана өзүмдүн атымдан куттуктайм. Баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эртең 8-март иштер менен дем алышыңыздар жакшы өтсүн демекчибиз. Эртең дагы, кудай кааласа, Аллах насип кылса, дагы көрсөтөбүз. Сак саламатта болуңуздар, көрүшкүчө, тынч болуңуздар, аман болуңуздар.